Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari. Ha bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva sigir ishqibozlari. Mana bugun haftaning shanba kuni 15-may, biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanidamiz. Bugungi syomkamizda sotiladigan o'zimizning mahalliy jaydari sigirlardan bor va rossiyalik porodalardan bor. Ularni qo'ldan kelgancha video syomka qilib sizlarga yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimizda kamchilik, xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Va kanalimizda yangi mehmonlar bo'lsa, videolarimizni kuzatib borayotgan bo'lsangiz, ekraningiz o'ng tomonida pastki tarafida qizil podpisatsiya tugmasi bor. O'shani bir marta bossangiz bizga obuna bo'lasiz va biz kirgizib borayotgan videolarni har doim birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasiz. Qani bizdan yo'qlashmang, biz video syomkamizni boshladik. Va Rossiyada ishlab yurgan akalarimiz uchun kargo xizmatini taklif qilamiz. Rossiyaning Moskva va Sankt-Peterburg shaharlaridan turib O'zbekistonning 12 viloyatiga yuk yuborishingiz mumkin. Telefon nomerlarini opisiyaga qo'yib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Qolgan ma'lumotlarni o'sha akalarimizdan telefon qilib so'rashlaringiz mumkin. Telefon qilib olinglar, kargo xizmati ishonarli, yaxshi dastavkalar qilib berishadi, xudo xolsa. Qani bizdan yo'qlashmang, biz boshladik syomkamizni. Sigirimiz nechinchi bolasi? 3-chi bolasi. Bolasi necha oylik? 2 oylik bo'ldimi? 2 oylikdan o'tgan, enasi 40-ta qo'yilgani aniq. Endi ular aniq qotgan demaymiz-ku. Lekin qo'yilgan. Qo'yilgani aniq. Bolasi 2 oylikdan o'tibdi mana, punajincha, novvosga o'xshagan, vabshe sut qaymog'i zo'r ekan. Enasi 40-da qochgan ekan. Endi qo'yilgan ekan, lekin qochgan qochmaganligi noma'lum, 3 oydan keyin bilinadi, xudo xolasa. Kuragi necha? 8-tami? Nechta sutga berasiz buni? Buni 12-taga beramiz. Ertalab kechgacha. 1 kunlik. 1 kunlik sut 12 litrga beriladi. Narxini qancha deysiz buni? Ha, hozir endi abit bo'ldi, sodir sog'ilmaydi, kechikib aytgan, demak, sog'ib berishaveradi. Vodiy bo'ylab dastavka bor, ha? 2 mahal sog'ib olur. Narxi qancha buni? Buni aka 16,5 million qilib beramiz, bo'ladi. Bo'ladigan uni 16,5 million dastavkasi bilan vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab dastavkasi bilan 16 million 500 ming. Bolasi xunajin, 3-chi tug'ish, 4-chisiga qochgan bo'lsa, xudo xolasa bir oylik bo'lib qoladi, bo'lmasa 3 oylikda bilinadi qochgan qochmaganlik. Keyingi sigirimiz ola qora parodalardan. Bolasi nima, novvoschami? Nechinchi bola? Bolasi 4-chi. Bolasi 4-chi, novvoscha. Kuragi 8-tami? Bosgan yo'qmi? Yo'q, bosgan. Nechta sut beryapti? 8 litr beramiz. Ertalab 1 kunlik sut, ha? O'rtacha 8-taga beriladi. Tepmaydi, suzmaydi, ha? Yeb ichishi joyda, sinab ko'rib olinaveradi. Narxi qanaqa buni? 13 milyon 500. Bo'ladigani 13 milyon 500, ozgina kami bor ekan. Vodiy bo'ylab dastavkasi bor. Kelishgan holda bolasi novvoscha mana. Bolasi 1,5 oylik o'tgan shaklda. 1 oylik. Ola qora sigirimiz. Yelinlar ham oq yelini. Qora ekan. Keyingisi bucha. Buni bolasi bormi buni? Qaysini? Buni? Birinchisiga bo'g'oz. Mana keyingi sigirimiz bo'lajak birinchisiga xunajina yani bo'lajak sigir. Yelinlari 5 ta chashni boshladi. Qachon tug'adi bu? 15 kunlik bor shaklar? 1 hafta 10 kun. 1 hafta 10 kunda. Kuragi nechta? 2 tami? 4 3ta, 4ta bo'lyapti. 4-inchisiga endi harakat 3ta. Narxi qancha buni? Buni narxi 14 million, nechta ekan buni? 14 million ozgina kam bor bo'g'oz xunajinimiz. 14 million kam bor ekan. Bu ham vodiy bo'ylab dastavkasi bor. Qo'yaver o'zim ushlab nima qilaveraman buni. Yuvosh ekan jonivor. Ana oyog'ingizni o'yincha. Keyin nozlanmang endi. Yuvosh ekan jonivor. Ha. 14 million so'm kam bor, bir hafta 10 kunda oshib ketsa tug'adi. Xolasa kelishsalar tug'dirib ham berishaveradi. Hozir endi boshqa cheklarida yana sigirlar bor, ularni ham hozir sizlarga ko'rsatamiz. Bitta o'sha ikkita sigir bilan bitta bo'g'oz. Ana shu uchalasi. Cheklarda yana sigirlar bor, rossiyalik porodalar. Tuqqanmi ular ham? Ikkita katta bo'g'oz bu. Bo'g'oz, ha? Sigirlar sotmayman, tovuzim soyaycha mol. Olib ne ko'rsatib ko'ramiz. Hozir ularni borib ko'rsatamiz, chekdagilarni ko'rsatamiz. Yiroqlashmang, laykni bosib turinglar. Hurmatli obunachilar, mana bo'g'ozlarimiz, sigirlarni zo'rlardi mana shved porodalardan. 4 son narsalar. Yapala. Bular qachon tug'adi bular? Bu 2 oylik, 2 oyda tug'adi, 2 oyda bor, narigisi
Burayı da tuğadı bana. Ne cinsiga kelasi bular? Üçüncüsü. Üçüncüsüga mı kelasi ham? Sakkizta. Sakkiztaga to'ldirgan, hali bosgan yo'qchilar. Sigillar mo zo'r mana. Ikkalasi ham 20 tadan sig garantiyasi bor. Bular o'zlari sog'ib ichib yurgan garantiya javob beradigan mollar ekan mana. Qo'rqmay garantiya beradi. Ehtiyot qiling. Bo'ldi, bo'ldi. Oldi. Nima qilib tug'dirib beraverasiz ish qozi bo'lsa? Bo'ldi. 8-sini endi to'ldiryaptigina, endi kichini ekan hali. Narx qanaqa endi bularni? Bitta joyga kelsa qanaqa, yakka-yakka kelsa qanaqa? Avtobusga olib chiqincha avtobusga bitta qorong'ida yaxshi salqinda ko'rinmayapti. Hay, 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 yugurma. Qancha mashinasi? Yaqini. Yaqini 20 ming o'tib beradi. 20 ta sizga beriladi. 20 ta bermasa qaytarib olinadi ekan kafolati bilan. Agar ishqoz bo'lsa tug'dirib ham berish kerak ekan. Kuragi 8 ta. Endi to'ldiryapti ekan. Bu ham xuddi shunaqa. Bu 7 oylik, bunisi dog'alsa bir oyga borib olmay tug'ar ekan. Buni narxi qanaqa buniki? Bunisini aka 18 ga beramiz, bo'ladi. Bo'ladigan 18 ga. Uni ham tug'dirib berilaveradi. Necha sutka bu? Bu ham 20 ta. Bu ham 20 ta. Undan chacha kichikroq ekan, ha? Narigi jinday yuqoriroq, kattaroq ekan. Kechikda, ya'ni bir oyda Yeti ham baland ekanda hojani vardı. Bular hozir silos bilan somon, keyin yem qanaqa kunjara yeyaptimi? Muchka, chiget yeyapti. Muchka bilan chiget. Muchka o'sha kepaydi mayda, bilmadim, birinchi sorti. Chiget bilan muchka va silos bilan somon darlashib berishyapti. Sigillarni yuvoshman. 20 tadan sizga berishadi, agar 20 tadan kam bersa qaytarib olish bo'lar ekan. Qirg'izistonda o'sha shved parod, olatov parodalaridan, oq tumshuqlardan. Simentaldan qo'shing. Sigilda aytdi, yaxshi bola beray xudo xolasa. Telefon nomerini ayting. 90 531 55 66. Salloh aka nomerini olib qo'yamiz. Ha, telefon qilib olasizlar, bemalol telefon qilib aloqaga chiqib olasizlar. Kelishi desa, vodiy bo'ylab dastavkasi bepul. Voha taraflariga kelishilgan holda arzon narxda yo'lkasini olib borib berishadi. Mana sigillarimiz mana shu. Ikkalasi ham zo'r sigillar. Uchinchisiga bo'g'ozdan yaqinda 20 kun bir oyda tug'adi, bunisi 7 oylik. 2 oylik ekan, xudo xolasa telefon qilinaveradi. Kompyuterlar. Shu hurmatli obunachilar, shuning bilan video syomkamiz o'z nihoyasiga yetdi. Telefon qilib olasizlar, mana sigillarimiz yaxshi zo'r sigillar ekan. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Keyingi syomkalarimizda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Jonivorlar.